Svetlari ham aka. Muhammad zo'r. Zo'r ekan. Qayerdan olishganligini hozir chiqsa so'raymiz. Bo'lmaydinjon, hozir. Zo'r oshna. Hop, sochlar. Ha, Xudoga shukur. Siz yaxshimisiz? Ha, yaxshi. Sizmi, salom alaykum. Ha, Bo'lsa, ha, Xitoy chaqiryapti uni. Omma lamchikalaring zo'r ekan. Qayerdan oldilaring? 3 kun stroydan, Qayerda u? Qo'qoldin to'yxonasi ro'parasida. Ha, o'tgan safar ham nomeringizni beruvdingiz. Telefon qilsam bo'pti deyishdi. Shunga ana shundan bitta olib kelib qo'yaylikmikin deyapti deydi. Ha, nomerlarni yozib olasizmi? Ya o'tgan safar beruvdingiz, o'sha ham hozir ham turibdi. Bu yaxshi narsa ekanmi o'zi aytingchi? Ha, har odamni ko'rganda sveti yonadi. Avtomatikmi? Ha. Farqi xullas odam kelsa harakat sezsa yonaveradi. Ha. Nechi pul ekan endi? Qadrli obunachilarimiz, bu svetlarimiz aksiyada. Sizlarga ham tavsiya beraman. Pastda raqamlarimizni qoldiramiz, shu raqamlarga telefon qilasizlar. Qadrli obunachilarimiz, bizga obuna bo'lib qo'yishni va layk bosishni unutmaysizlar. Xayr salomat bo'ling.